Zamonaviy tarixdan bizga ma'lumki, insoniyat shu kungacha turli tuman hodisa va falokatlarni o'z boshidan kechirdi. Bu sir emas. Shunga qaramay, goh-gohida biz hayotda bo'lib turadigan sirli va mudhish hikoyalarni eshitib hayron qolamiz. Turfa olamning hozirgi videoroligida siz ana shunday sirli bir voqeani, aniqrog'i voqealarga boy va faktlarga asoslangan hikoyani guvoh bo'lasiz. Marhamat. 1947-yilda Amerikaning Massachusetts shtatiga qarashli Boston shahrida tavallud topgan rassom Bill Stoneham 1972-yilda o'zi voyaga yetgan Chicago shahridagi uyining oldi tomoni ifodalangan surat chizadi va unga bo'ysunmas qo'llar nomini beradi. Hamma narsa aynan shu yildan boshlanadi. Mazkur suratni birinchi bo'lib ko'rgan Los Angeles Times matbuot uyushmasining eksperti oradan hech qancha vaqt o'tmasdan sirli ravishda olamdan ko'z yumadi. 1980-yilda asarni John Marley ismli kishi sotib oladi. 4 yil o'tgach, ya'ni 1984-yilda u ham besabab o'z joniga qasd qiladi. Xuddi shu yildan e'tiboran bo'ysunmas qo'llar asari san'at ishtiyoqmatlari tomonidan la'natlangan hisoblana boshlaydi. Bundan bexabar asar muallifi Bill Stoneham Los Angeles shahrida o'zining navbatdagi ko'rgazmasini tashkil qiladi va tushunib bo'lmas holatga duch keladi. Endi fakt. Ko'rgazmaga tashrif buyurganlar iste'dodli rassomning asarlarini tomosha qilish uchun emas, balki unga sening asaringa qarg'ish tekkan, uni topib yoqib yubor deyish uchun tashrif buyurishgan bo'ladi. Rassomga bu juda og'ir ta'sir qiladi. Biroq la'natlangan qo'rqinchli suratning izi topilmaydi. John Marley'ning o'limidan 10 yil keyin qonli asar yana odamlar orasiga qaytadi. Uni Jack Fabio ismli kishi Los Angelesdagi axlatlar uyimidan topib oladi. Qizig'i shuki, suratni u topib olgan paytda uning yon tomonlarida olovdan qolgan izlar bo'lgan. Demak, kimdir la'natlangan asarni yoqishga uringan, biroq bu ishni u uddasidan chiqa olmagan yoki unga bunda kimdir qarshilik qilgan. Jack suratni birinchi kuni farzandlarining yotoqxonasiga ilib qo'yadi. Bu tabiiy albatta, sababi unda bolalarning aksi ifodalangan. Jackning farzandlarini aytgan gaplaridan keyin suratni u mehmonxonaga ko'chiradi va endi mehmonxonaga video kamera qo'yib chiqadi. Ertasi kuni u surat turgan xonada kimlarningdir oyoq tovushini va jismlarining o'z-o'zidan harakatlanishini kuzatadi. Keyin esa suratni tarixini aytib auksionga topshiradi. Shu o'rinda kichik bir farq. Jackning qizi Lawrence rasmdagi bolalar tirikligini va ular tunda uyda aylanib yurishini aytgan. 2000-yilda eBay auksionida surat 1025 dollarga sotiladi. Uni sotib olgan Kim Smithning uyiga shundan keyin tinmay odamlar kelib, suratni yo'q qilishini undan so'rashadi va hatto bir kishi uning uchun 6000 dollar ham va'da bergan ekan. Ana endi asarning haqiqiy tarixini aytamiz. Rassom Bill Stoneham asarni chizgan yili, ya'ni 1972-yilda Kaliforniyada Satillalar oilasida ularning farzandlarini Makka Johori dalasida o'ldirib ketishadi. Bill Stoneham esa o'z asari qahramonlarini gazetadan qidirilmoqda degan suratdan olgan. Mazkur asarda o'sha ikkita begunoh qurbonlar tasvirlangan. Hozirgi kunda ushbu surat amerikalik noodatiy kuchlarni o'rganadigan parapsixologlar Lauren va Ed O'Rallarning kolleksiyasida saqlanadi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, asar ularning uyiga kirgandan keyin hali shu kungacha hech kim qurbon bo'lmagan. Turfa olamda qoling, eng sirli ma'lumotlar hali oldinda.